Ko'rinyapmanmi? Juvon tulponbachilar, assalomu alaykum, xeshlarim, jiyanim, jigarlarim. Avvalasi hammalaringni borlaringga shukur, shuncha hurmat qilib, valaka, valaka, valaka deganlaringga rahmat. Yonida turibmiz biz ham. Mana qo'shimchaga eshimcha yonimda. Yonimizda yo'qsiz-u, ammo qaygadir vaqtincha ketganga o'xshaysiz. Asta telefonning go'shagin qo'yib, manzilga sog' omon yetganga o'xshaysiz. Nimadir tiqildi bugun bo'g'zimga. Tugamas ekanda sog'inch muddati. Hovlimas mung'ayib qolganmi go'yo. Sizning kelishingiz hamon kutyapti. Sezildi. Uzildi nimadir sim-sim.